Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi obzorimizda Coin firmamizni 4 xil 60 talik набор ini gulidan ko'rsatamiz. Ko'rib obzorni qilib o'tamiz. Videomizga like, videomizga kommentariya, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08 bemalol aloqaga chiqib, ma'lumot olishingiz mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon Farobiy bozori, 20-do'kon, kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Obzorni unda boshladik. Qani kettik. Choynagini ko'rishlari mumkin. Набор ning ichida 2 dona bo'ladi, 60 talik chini набор. Zarlari uchib ketmaydi, sarg'ayib boshqa bo'lmaydi, sifatiga garantiya beriladi. Kosasini ko'rishlari mumkin. Gullari juda ham chiroyli. Kosasi pachkani набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Ko'rishlari mumkin. Kosasi 12 dona bo'ladi набор. Piyolasini ham ko'rishlari mumkin. M2 modelimiz, birinchi modelimiz. Piyolasi ham набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Xo'p. 7li tarelka. 7li tarelkasi ham набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Va 6li tarelka. 6li tarelkasi ham набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Avval hissasi набор ning ichida 4 dona bo'ladi. Salat hissasini ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli chiqqan. Salat hissasi набор ning ichida 6 dona bo'ladi. Jami 60 dona narsasi bo'ladi. 60 talik chini набор. Hozir sizlar bilan sifatini tekshiruvdan o'tkazamiz. Mana ko'rishlari mumkin. Qo'limdagi pichoq va 7li tarelkasi zari o'chmaydimi deganlar uchun mana aylantirib qirib chiqdim. Sifatini ko'rishlar mumkin. Zarlariga hech narsa qilmagan, yuvib bemalol ishlatishlar mumkin. Narxini videoni oxirida aytib o'tamiz, xudo xolasa. Keyingi modelimiz M3 modelimiz, ko'rishlar mumkin. Bu guli ham juda ham chiroyli, juda ham ajoyib chiqqan. Choynagi ko'rishlar mumkin. Choynagi набор ning ichida 60 talik набор ning ichida 2 dona bo'ladi. Ko'rishlar mumkin. Sarg'ayib ketmaydi, zarlari uchib ketmaydi, yuvib bemalol ishlatishlar mumkin. Sifatiga garantiya beriladi. Piyolasini ko'rishlar mumkin. Kuhn firmamiz ichinisi piyolasi ham набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Juda ham chiroyli chiqqan. Juda ham ajoyib gul. Choynagi, kosasi. Uzr, adashib ketdim, kosasi. Kosasi ham набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Sifati juda ham ajoyib. Narxi undan-da ajoyib. Xo'p. 7li tarelka ko'rishlar mumkin. 7li tarelkasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Xo'p. 6li tarelkasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Avval hissasi набор ning ichida 4 dona bo'ladi. Gulini qaranglar, juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Xo'p. Salat hissasini ko'rishlar mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Salat hissasi набор ning ichida 6 dona bo'ladi. Har doimgidek bizni pichog'imiz ko'rishlar mumkin. Pichoqni aylantirib bosib qirganimizda ham zarlari o'chmayapti. Mana ko'rishlar mumkin o'zlaring. Judayam ajoyib. Judayam chiroyli gul. Endi keyingi gulimizni обзор qilamiz. Keyingi modelimizni ko'rishlar mumkin. F modelimiz Queen firmamizni 60 talik chin набор i, choynagini ko'rishlar mumkin. Lenta gul desa ham bo'ladi. Kimdirlar Versace deydi. Judayam ajoyib, judayam chiroyli gul. Choynagi 2 dona bo'ladi. Naqshlarini, gullarni ko'rishlar mumkin. Judayam ajoyib, judayam chiroyli gul. Piyolasi 12 dona bo'ladi набор ning ichida. Ko'rishlar mumkin. Judayam ajoyib, judayam chiroyli gul. Queen firma kosasi. Kosasi ham набор ning ichida 12 dona bo'ladi. 12 dona. Bu faqat Xitoydan набор keladi. Alohidalik piyola, kosa, alohidalik hech narsasi yo'q. Xo'p, 7 tarelkasi. Набор ning ichida 12 dona bo'ladi. 6lik tarelkasi. Набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Avalnissasi. Avalnissasi набор ning ichida 4 dona bo'ladi. Salatnissasi. Salatnissasi набор ning ichida 6 dona bo'ladi. Queen firma. Bu esa bizni pichog'imiz. Anchadan beri ishlatamiz. Zanglaganiga boshqasiga e'tibor bermaysizlar. Judayam o'tkir pichoq. Xo'p. Ko'rishlar mumkin, sifati juda ham a'lo. Qirilmagan, turtilmagan ko'rishlar mumkin, sifati juda ham a'lo. Yuvib-yuvib bemalol ishlatishlar mumkin. Keyingi va oxirgi gulimiz, набор imiz ko'rishlar mumkin. Gullarini, naqshlarini, choynagi набор ichida 2 dona chiqadi. Juda ham nafis ishlangan. Ushlov-ishlarni ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Mana bu modelimiz B modelimiz, Queen firmamizning B modeli. Piyolasi ko'rishlar mumkin gullarini. Набор ning ichida 12 dona piyolasi bo'ladi. Xo'p, kosasi. Kosasi ham набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Xo'p. 7 tarelkasi. 7 tarelkasini ko'rishlar mumkin. Набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Narxini, набор larning narxini videomiz oxirida aytiladi. 6 tarelkasi. Набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Sarg'aymaydi, boshqa bo'lmaydi, gullari o'chmaydi. Ancha yil Xudo xolisa xizmatlarini qilib beradi. Queen firmamizni 60 talik chin набор lari. Avalnissasi ko'rishlaring mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Набор ning ichida 4 dona avalnissasi bo'ladi. Salatnissasi. Salatnissasi набор ning ichida 6 dona bo'ladi. Judayam ajoyib gul, judayam chiroyli gul. Xo'p, bu esa har doimgidek bizni pichog'imiz. Sinovdan o'tkazamiz hozir. Bu gulimiz ham qiriladimi yo'qmi? Ko'rishlar mumkin. Aylantirib qirib chiqdim. Hech qayerda qirilmadi. Zariga hech narsa qilmadi. Sifati a'lo. Bu naborlarimizni 4 xil gul, 4 xil naborimizni narxini. Bu 60 talik chini naborlarimizni narxini 850 ming qilib beramiz. 10 korobka, 15 korobkadan oshiq olganlarga xudo xohlasa kelishadigan yeri bor. Videomizga like, videomizga kommentariya, kanalimizga podpiska, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08 bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlari mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon Farobiy bozori 20-do'kon. Kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Ko'pchiligi bizni obuna bo'lmasdan tomosha qilishyapti ekan. Obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalaring, barcha qo'yib borgan yangiliklarimiz telefonlaringga kelib turadi. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Bizni kuzatib borishda davom etinglar.